Ana ziyoratgohga keldik. Xudo xolasa. Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridagi ziyoratgohdamiz. Qanday ziyoratgoh edi bu? Bismillahirrohmanirrohim. Abu Ubayda ibn al-Jarroh ziyoratgohiga tashrif buyuryapmiz. Abu Ubayda ibn Jarroh. Abu Ubayda ibn al-Jarroh ziyoratgohiga kelyapmiz. Aha. Kim bo'lgan u kishi? Bu qarg'alar mana. Asli shu Makkada yashaganlar. Shu payg'ambarimiz zamonlarida, davrlarida shu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga eng yaqin ishonchli shu sahobalaridan bo'lgan shu bir rivoyatda o'sha Uhud jangida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning muborak yuzlariga shu mushriklar tomonidan otilgan nayza kamon o'qi kirganlarida shu muborak yuzlaridan jarrohlik yo'li bilan o'sha nayzani sug'urib olgan degan rivoyatlar bor. Endi bu haqiqat. Uhud jangida payg'ambarimiz yuzidan nayza kamonda tomonidan otilgan nayzani sug'urib olgan. Nayzani sug'urib olgan ekan yuzidan. Jarrohlik yo'li bilan. Payg'ambarimizning jarrohi bo'lgan. Ziyoratchilar to'xtamaydi ekan mana. Bismillahirrohmanirrohim. Haftani har chor lekin xalqni o'zi, odamlarni o'zi shu ixlos qilib haftani Chorshanba kunini ziyorat kuni deb belgilagan. Erta tongdan beri keluvchilar son sanoqsiz ziyoratchilar ko'zga tushadi. Lekin haftani boshqa kunlari ham ziyoratchilarning qadami uzilmaydi. Haftani mana chorshanba kuni ziyorat kuni deb odamlar o'zlari unaqa qilgan ekan. Har chorshanba mana shu yerga kelishar ekan masjidlarni mana ziyorat qilishga. Bu yerda qabrlar bor ekan. Prosta bu qabrlar haqiqiy anaqa emas ekan, xoki tuproqdan qabrdi, xoki tuproqdan olib kelingan. Amir Temurimiz o'sha jarrohni tuprog'ini, qabrini tuprog'ini, xokini olib kelib mana shu yerga qo'ygan ekan. Shuning uchun shu yerlar mana shunday bunaqa bo'lib qolgan ekan. Biz ham tarixni zo'r bilmaymiz, qo'ldan kelgancha mana tushuntirib o'tamiz. Ichkariga ham kiramiz. Xudo xolasa. Mana kimda kim kelmoqchi bo'lsa mana shu yerga. Mana ko'zalarmi nima, shunaqa narsalar ham bor ekan. Abu Ubayda ibn al-Jarroh. Kirib ketadi, tog'i bitta edi, ikkita o'q. Tek. Mana bu yoqda mana shunday gumbazlar mavjud ekan. Bu yoqda mana shunday kisliklar oldin qabr bo'lgan ekan. O ko'zami bir narsalar sinoqlari, kulolchilik bo'lganmi bu yerlarda bilmadim. Mana shu tarzda bo'lgan ekan. Bu yerimizda mana hozir sizlarga quduq ko'rsatamiz. Quduq bor ekan bu yerda. Bu yerdan hozir foydalanilmaydi. Shu qadimiy quduq. Eski quduq. Quduqmi bu? Odamlar borku. Pullar ham tashlashib yuboribdi mana. Bid'at amallarini ba'zi bir odamlar tanga, bu quduqqa o'zi bunaqa pul tashlash, tanga tashlash mumkin emas. Mumkin emas. Oddiy quduq. Bu oddiy quduq, lekin shu quduqda endi ham bir ilohiylashtirib pul tashlashlari bu nojoiz hisoblanadi. Hammada har xil tushuncha bor-da endi. Pul tanga tashlashib yuboribdi mana. Bu g'ishlari ham mana shu eski davrda g'ishlarida, to'g'rimi yo? Bu yangilanganmikin? Shahrining 2700 yillik yubiley nishonlangan paytida bular qaytadan restavratsiya qilingan. U ana ungacha terilgan, yog'i o'zi keyingi qadimiy g'ishlar ichkaridan boshlanadi. Tagidagilar qadimiy g'ishlarmi? To'qilgan-ku. Ana shu armaturani o'sha tugagan joyigacha bu keyingi davrda g'ishlari. Ichkarisi qadimiy g'ishlar o'zi ko'rinib turibdi. Tagidagi g'ishlarda aytyapti.
Ichlari boshqacha bo'lgan ekanda, etap-etap bo'lgan ekanda. Bu yog'imiz mana qabrlar bor ekan. Bismillah. Mana Shu davrda eshik, mana gumbaz ichida qadimiy eshik. Bu yoqda mana qabrlar. Mana. Bu Ubayda ibn al-Jarroh xilxona deb qo'yibdi. Ha, xilxona deb qo'yibdi. Mana ular mana menimcha qadimiy bir anaqalar bo'lsa kerak. Xilxona nima u? Xilxonami? Bu yerda o'sha mahshaviylar o'tirib, xuddi bir chillada yiqiladigan joy bo'lsa kerak edi. Mana bu o'tiradigan stol ekanda. Yo, bu qabr toshi bu, stol emas. Ha? Bu bitik yozuvlar bor-ku. Sinib ketgan ko'zlarami? Xilxona kommentariyaga yozib qo'yasizlar nima? Xilxona. Mana u Har bitta teshikni qarab chiqamizmi? Mana. Qabrlar. Katta joy ekan ama. Mana Abu Ubayda ibn Jarroh tarixlari deyapti. Qisqacha qiziqqanlar mana shu yerdan bemalol o'qib olasizlar. O'qishga menimcha ko'proq vaqtimiz ketib qoladi mana. Qashqadaryodamiz, Qarshi shahridamiz. Kelmoqchi bo'lganlar mana chorshanba kuni kelsanglar odam ko'proq bo'lar ekan. Chorshanba ziyorat kuni deyilgan ekan. Mana bu yerimizda mana qadimiy tutlar, eski tutlar, asli bu necha asr ham ko'rib, necha asr ham yashagan tutlar mana. Eski tutlar ekan. Mana shunday bir taylarini boshqacha qilib chiroyli qilib qo'yibdi. Zo'r. Qashqadaryoga kelsanglar ziyoratgohlarni ko'rib ketinglar.